Gretsiya politsiyasi chegaraning Turkiya tomonidan turgan qochqinlarni tarqatish uchun ko'zdan yosh chiqaruvchi gaz sepmoqda. Bu kabi manzara prezident Erdo'g'onning Turkiyadagi qochqinlarning Yevropaga ketishidagi to'siqlarni bekor qilgach kuzatilyapti. Ular avtobuslarga minib Gretsiya chegarasiga ketishmoqda. Biroq Yevropa ularni istamayapti. Turkiya va Yevropa davlatlari yana millionlab insonlar qochqinlarning taqdiri borasida kelishmay qoldi. Migrantlar uchun kim javobgar? Turkiya dunyoda eng ko'p qochqinni qabul qilgan davlat. 4 million 100 ming odam Turkiyadan boshpana topgan. Ularning aksariyati 3 million 700 ming suriyalik bu yerga urushdan qochib kelgan. Solishtirish uchun Britaniya atigi 17 ming suriyalikka boshpana bergan. Germaniya esa 600 ming qochqinni qabul qilgan. Shunga qaramay boy davlatga joylashish qiyin orzu. Bu suriyaliklar chegaraning Turkiya tomonida turibdi. Yevropada yashayotgan do'stlarimiz bor. Ular universitetni bitirgan. Biz Turkiyada 8 yil yashab hech narsaga erishmadik. Yevropaliklar ularga ingliz tilini o'rgatishdi. Men Turkiyaga Afg'onistondan kelganman. Endi Yevropaga ketishni istayapman. Bu go'dakka qarang. U endi 1 oylik bo'ldi. Uni varaja tutyapti. Liviyadagi uyim yonib ketdi. Ota-onam pul berib, omadingni sina bolam, Gretsiyaga ket deb aytishdi. Bori shu. Turkiya 2016-yil Yevropa ittifoqi bilan kelishuvga erishdi. Yordam evaziga qochqinlar Turkiyada qoladigan bo'lgandi. Turkiya kelishuv endi o'z kuchini yo'qotdi demoqda. Turk armiyasi Suriyada prezident Asad kuchlari bilan urushmoqda. Yana qariyb 1 million suriyalik Turkiya eshigini qoqmoqda. Turkiya prezidenti millionlab qochqin Yevropa ittifoqiga yo'l olishidan ogohlantirmoqda. Tanqidchilari uni qochqinlardan siyosiy qurol sifatida foydalanganlikda ayblayapti. Erdo'g'on tarafdorlari esa ijtimoiy mas'uliyatni bajarish navbati Yevropaga kelganini aytmoqda.